Assalomu alaykum. Xayrli bo'lsin oqshom aziz muxlislarimiz. Hozir biz Sarvinoz Banuni bozorchi odam bir ajoyib qo'shig'iga klip syomkasi jarayonidamiz. Yig'lab ko'zlarim shishdi. Onalarni ko'zidan yosh oqmasin. Albatta shishdilar. Mana yaxshilar mana. Qani yugurib kelibdi. Rahmat xalqim. Mana shu yerda ham yugurib kelishdi ular uchun. Qo'shinglar qo'shinglar bo'ldi. Bozorchi onam bir. O'tir shu xamma. Yugur. Bozorchi onalar mana. O'zi mana mashina bular, haqiqiy bozorchi onalar. Men qiqadisi. Mana, tushundingmi? Ochilay. Onaman. Ketdi. Zo'r, yaxshi. Kamera motor. Ochil. Davay. Açıl kuzum. Ha. Davay. Ha bola. Halatlarım da ham olib kelgan. Bu telefon. Yo'q. Nima qilyapsiz? Ha, xudo xolasa. Mana xudo xolasa. Syomka jarayoni, Sarvinoz o'zivani. Bozorlarda qolib ketgan onam bor degan. Opa, yuravering, opa, yuravering. Yuravering, opa. Boshingga, oyog'ingga. Boyidik yuzidan boyidik erkalab. Erkalab, ana qo'l ketdi. Meni polvon bo'lam. Yo'q, yo'q, o'sha yerda turib turardinglar, u paytda keladi. Hozir zapar kechdi. Bilmayman bu. Hozir yana bittani o'qing. Mana xudo xolasa. Sarvinoz Ro'ziyevani bozorlarda qolib ketgan onam bor. Bozorchi onam deb nomlangan qo'shiqda klip syomka jarayoni. Qachiring. Oye, bizga savdoingiz qaysi zo'r bo'ldi? Zo'r bo'ldi. Yes! Xursand, kayfiyat. Bo'ldi, sana bo'ldingiz. Rapid, aha. Sana bo'ldingiz. Bugun. Ana zo'r. Boshingga qo'ylang, oyog'ingga bu safar. Bo'ladi? Yes, xursand. Stop. Endi aka. Endi Chorsu bozorida. Ey, nima qilyapsizlar? Nimaga pulni bermay ketyapsizlar? Yo'q aka, qo'ysin. Bo'ldi, biz bilat. Gapir. Ha? Yo'q, to'xtaymanmi? Tushundingiz? Qarashingizgacha, aka. Qarashingizgacha olamiz hozir. Kiring joyingizga. Uni qilmay-ya? Yo'q, uni aytamiz. To'xtat. Yo'q. To'xtatmang, klip. Zapis ketyapti. 3 2 1 ketib hozir aka. Bo'ldi. Yana bitta. To'xtab turinglar. Bo'ldi, oxirida. Qachiling. Darvoringga. Aktiv bo'ling. Mana bu rapid. Rapid. Mana qana.
Nimaga bermayapsiz vaqtida pullarni? Zapis. Qachile. Nimaga vaqtida pulni? Ha. Pulim yo'q. Kelib bitta bor, ikkita bor. Turadi. Bormi? Taksi tar borgani bu ishni qilib bo'ldi. Kamera mator. Bo'lsa menga ham gapirmaysiz. 3 2 1 Qachile aka. Nimaga pulni bermaysiz? Ya kechib berdim, pulni bermadim. Stop. Zubur çakı.